yukarı sıfat xolos silami. Narxi ham shunga yarasha yukarı bo'ladi. Hozir bizi Sergelidagi elegant mahallalardan bittasida joylashgan yevro remont qilingan xonadonimizni obzorini qilib beramiz. Ketdik. Bu birinchi qavatimiz. Birinchi qavatimizda oshxona va ikkita xona sanuzeli joylashgan. Bu yerdan podvol qismi ham tushsa bo'ladi. Zinadan ikkinchi qavatga ko'tarilishimiz bilan bizani 5 ta xona, 2 ta sanuzel kutib oldi. Siz xohlagan barcha sifatlar bu xonadonimizda bor. Xonadonimizning narxi 210 ming dollar. Xonalarning soni 7 ta, 3 ta sanuzel, 2 qavatdan iborat. Podvol, hayitmoqchi, kanalizatsiyasi ham bor. Metroga yaqin. Shu nomerlar orqali yana to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Salomat bo'ling.